Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, xalq bilan muloqot ijodiy guruhi muxlislari. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Toshkent shahar xalq qabulxonasi tashabbusi bilan Olmazor tumanida sayyor qabul o'tkazilyapti. Bugun mutasaddi rahbarlarning xalqni ichiga kirib borib, ularning murojaatini o'rganib, mana shunday sayyor qabul tashkil etayotganligiga ko'z ko'nikdi. Keling, mana bugun mana shu Toshkent shahar Olmazor tumanida hokim boshchiligida o'tkazilayotgan mana shu sayyor qabulda ko'tarilgan masalalar qay darajada o'z yechimini topadi. Bugun o'z murojaatidan fuqarolar qoniqib ketadimi uyiga? Ana shu masalalarga bugun oydinlik kiritamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Toshkent shahar xalq qabulxonasidan berilgan ma'lumotlarga qaraganda, shu yilning o'tgan davrida Toshkent shahrida mas'ul rahbarlar tomonidan 1214 ta sayyor qabul o'tkazilgan. Unda 12700 dan ziyod turli masala va muammolar qayd etilgan. Ushbu murojaatlarning 6700 dan ortig'i joyida qanoatlantirilgan bo'lsa, qolganlari hal etish uchun tegishli tashkilotlarga yuborilgan va nazoratga olingan. O'tkazilgan sayyor qabullarning 225 tasi xalq qabulxonasi mudirlari, 240 tasi hokimlar, 255 tasi prokurorlar, 249 tasi ichki ishlar boshqarmasi boshliqlari, 245 tasi esa davlat soliq idoralari boshliqlari hisobiga to'g'ri keladi. Shu o'rinda sayyor qabullarga kelgan murojaatlar tasnif bilan tanishadigan bo'lsak, sud masallariga doir 122 ta, ichki ishlar faoliyatiga oid 435 ta, prokuraturaga tegishli 98 ta, sog'liqni saqlash bo'yicha 1940 ta, gaz, elektr, suv va issiqlik ta'minoti yuzasidan 1034 ta murojaat qayd etilgan. Sayyor qabullarning eng muhim jihati shunda bo'lmoqdaki, fuqarolar shaxsiy va hayotiy muammo hamda masalalarini o'zlari yashayotgan hududda mas'ul davlat organlari rahbarlari bilan bevosita uchrashib, bayon etmoqdilar va ularning aksariyati ortiqcha ovoragarchiliksiz, yugur-yugurlarsiz o'z o'rinda hal bo'lmoqda. Lekin bugungi jarayonlarni kuzatadigan bo'lsak, hali yechilishi muammo bo'lgan murojaatlar ham talaygina ekanligi ayon bo'lmoqda. Asosiy uyma yurish tadbiridan ham bitta ko'zlangan maqsad hamma uy-joyda hisob-kitobini qilib olish bo'lgan. Yashayotgan onalar, odamlarning hammasini kimligini bilish bo'lgan. Shuning uchun qisqa muddatda mana shu xonadonda egasi bo'lmagan joylar, xonadonga kirishda iloji bo'lmagan joylarda hammasini hisob-kitobini qilishimiz kerak. Endi mahalla fuqaro yig'inlari raislariga, tashkilot rahbarlariga iltimosim bor. Prezidentimizning 2 aprel 2019 yilda farmoni bor. Farmonda aholi muammolari bilan ishlashda mahalla institutini mavqeini oshirish to'g'risida farmon chiqqan. Farmonda belgilab qo'yilganki, tumandagi tashkilotlar hammasi mahallalar kesimida biriktirilish kerak. Mahallalarga tashkilotlar biriktirilish kerak, idoralar biriktirilish kerak. Mana shu tashkilot idoralardagi ishlarning hammasi ham mahallaga biriktirilishi belgilab qo'yilgan. Olmazor tumanidagi ish tajribasi deb boshqalarni ham agar iloji bo'lsa shu yerga taklif qilib, shu immuni tashkilotlarda xodimlarini sektorlar kesimida biz mahallalarga biriktirishimiz kerak. O'sha yerdagi muammolarga, xalqning muammosini yechimiga birgalikda javob beradi. Xalq qabulxonasiga shunday vazifa belgilanganki, har 3 oyda mahalla raisi axborot kiritadi xalq qabulxonasi bilan sektor rahbariga. Shunga asosan tashkilotni rahbariga, tashkilotni biriktirilgan xodimlariga mahallada olib borilayotgan ishiga baho beriladi. Vazifani tushunmasa, qandaydir harakat bo'lmagan bo'lsa, ularga nisbatan ham chora bo'ladi. Mahalla hammamiz uchun hal qiladigan maskan. O'sha kichik hokimiyat. Mahalladagi muammo sektorga borish kerak. Sektorda o'sha yerda oxirgi nuqta. Sektorda hal bo'ladi bundan buyog'iga hamma muammolar. Hozir mana shu muloqotga o'tamiz. Men yana bir marta aytaman. O'zingizni familiyangiz, ismingiz, sharifingiz, qayerda turasiz, mahallaning nomi, manzil, muammo. Kelishdikmi? Shunda tezda Londonda
majlisimizni o'tkazamiz. Marhamat. Men yuqori Beshog'ron mahallasidan Umar Bahodir bo'laman. Mana bir necha bor ko'rishganmiz. Asfalt to'g'risida gaplashganmiz. Uni 18-yilda ro'yxatga kiritilgan reja qilishda kelib asfaltni qilib berishlarini ham aytdingiz. Kabel, elektr kabeli kioskga o'rnatadigan bo'lib olib kelib qo'yib bizga. Bizani ko'chadan kabel o'tkazib qo'yildi o'zi. Faqat ani ko'chadan nariyoqqa uriydigan ozgina joy qoldi. O'shanga nimadir yetmayapti shekilli. Ha, o'sha men ham to'xtab turibdi. Siz aytdingizki, ko'chani asfaltini bu unaqasi bo'lsin, kabeli bo'lsin, nakegin ustidan asfaltni qilamiz. Ikki marta ovora bo'lmaymiz dedingiz. Esizda bo'lsa, yurganimizda bitta xonadan chiqib ketgan, bittasi kirgan, panjarasidan chiqqan ko'chani hammasini normativ bo'yicha hozir buzib to'g'rilab keyin asfalt qilamiz. Mana shunda maqsadga muvofiq. Yo'q, mana 5 qirg'on tor ko'chamizni. Ha, bu tomon mahallaning idorasiga kiradigan ko'cha. Ravshan. Ha. Mana shuni oxirigacha yetkazib berasan buni. Xo'p, o'shani boshlagansan. Birinchi keyingisi u bizga pastli ko'chani yetdingiz, to'pa to'g'ri. Bizga har bitta xonadan o'sha zovri bo'ylarini qo'limizdan kelgancha o'zimiz tozalab, siz aytgandek chetlarni betonlar qilib, toshlarni ham qilishga harakat qilyapmiz biz. Xudo xolasi u ham bir namunali ko'chalardan bo'ladi. Men massiv Chimboy Olimpiya mahallasi 1-xonadonda 6-chi uyda yashayman. Uy boshlig'iman. Musa Xajrayev Ozodaxon ismim. Men soham arxitektor, shu narsagacha befarq qaramayman. Ba'zi bir insonlar bu narsani mana mahallada ko'pchilik qariyalar mendan odamlari xafa bo'libdi. Menga, например, xafa bo'ladimi, xafa bo'lmaydimi? Men ayol kishi boshim bilan bilasizmi qancha ishlar qilganman? Bir kelsangiz, men bittalab ko'rsataman qilgan ishlarimni. Mana mahalla o'zida detskiy plashadkani tepasidan ana o'rgimchay ini bo'lib ketgan. Hozir amaki aytganlardek elektr provodkali o'tgan. Bu elektr provodkalarni avtoshkola noto'g'ri ulagan tomondan bitta farzandimiz nobud bo'ldi. Xabaringiz bo'lishi kerak bu narsadan. Endi men aytmoqchi bo'lgan eng kerakli masala mana suvni bo'yida oltin soy deyapsiz. Men hali borib ko'rganim yo'q, ammo televizorlarda ko'rdim, telefonlarda ko'rdim, qo'shnilar borib bola chaqasi bilan navaralar bilan dam olib kelganda miriqib joni kirib qoyil qolib kelishdi. Eng kerakli muammo mana Farg'ona makrosi bor-ku, perekrostik, Farg'ona makrosi. Bu tomon 2 tur Qoraqamish, bu tomon Tansiqboy, bu tomon Chimboy, Muxbir, Olimpiya. Mana hozir bizni Chimboyliklar, Olimpiyaliklar o'sha Oltin soyga boramiz dam olgani. Nima uchun bizani oldimizda shu narsani qilish mumkin emas? Mash to'g'ri aytasiz, avtodromda park bo'ljallaganmiz. Benzin kolonkani o'rnida, masalan, o'sha detskiy plashadkalar, fontanlar qisi bitta yoshli emas, qarilar ham borib, o'sha yerda rohatlanib keladi. Endi bitta narsa, buni qilish uchun Tohir aka to'g'ri aytdi, mablag'ga taqaladi. Mana masalan, hozir prezidentimiz juda katta sharoit yaratib berdilar. Mana shu o'zingizni mahalliy byudjetni rejadan tashqari bajargan qismini o'zimizni tumanda qoldiryaptilar. Lekin buni bajarish uchun mana mahallada to'lamaydigan, to'lanmagan hozirgacha yer va mulk solig'i 9 milliardga teng. Siz aytayotgan narsalar mana shu 9 milliard bilan bitadigan narsa. Kelaylik qarsi ikki qo'ldan kelaman. Mana hozir har kuni birinchi muvon mana soliq boshqarmasining boshlig'i o'tirib mana mahallamda ham ishlayapti. Mahallani o'zi mahalla hisobi tera olmaydi buni. Sizlar ham ozgina yordam bersalaring shu bizni adomimizga tushsa nima deydi? Bo'pti, bor yordam beradi. Qozonimizga tushsa, mana masalan birinchi kvartalda biz 27 milliard birinchi shahar bo'yicha eng katta bajargan biz bo'ldik. Shuni prezidentimiz oldin shahar bajarmoqdi, Minfin olib qo'yibdi. Shuni qaytarib berdilar. Hozir mana xabaringlar bor, bizning hokimiyatimiz ham buzildi. Buni 25 gektar joyda hozir vatanparvarlik bog'i bo'ladi. Shuncha to'g'ri aytyapsiz, siz mutaxassis birga yurib uni planlashtiringlikda keyin bosqichma-bosqich yurib anu qilaylik, amalga oshiraylik. Nihol mahallasi ilgarigi Oxin Boboyev ko'chasi hozirgi Ufuq ko'cha bo'lgan.
eng birinchilar qatorida qurilgan o'sha mahalla ko'cha o'sha biz. Xudoga shukr rahmat, asfalt qilingan, gazlarimiz yaxshi. Faqat kichkina muammo majbur bo'ldik sizlarga aytishga, aytmayotgandik chunki elektrisitetni o'zi bilan mahalla raisining xabari bor, ko'cha boshlari xabari bor. 3-4 yildan beri shu muammo bizani qiynab keladi. Bizani bir 15 tacha xonadon qoldik. Yangi transformatorga ulanmagan. Har kuni 3-4 marta o'chadi. Elektrisitetdan jurnalni ko'rsanglar ham bo'ladi. Ahmoboyev ko'chasi, Uf ko'chasi degan masala. Nihol mahallasi ham mana shu haftada ulanish rejasiga kirgizilgan. Da, hafta, bir hafta demedik de 10 kun muhlatta kılasa mı? 10 kunun içinde kılınadı. Bo'ladi mı? Asaba? Bo'ladi, 2-3 yıldan beri halkın belgenesek bir hafta bu yüzden kursan bulamız. O da Ahl mahalle duvarıydı lan, Nihol mahalle. O bitonkeke yakın. Şu 15'te konudan kop ketken biz eski transformatörü gülengen. Sen Ahl de yapsan, Nihol. Zengi Nihol mahalle. Razgruskası içiledi şu anda. Eski transformatörü kop ketken bize, eski transformatörü de şu 15'te konudan. Öyle de, eğer bunu kalmasın, düşündürge o zintiliğinde de 10 günde rasımına topşırasın. Şunarlı. Şunarlı mı? Hayırlı, köşe başı. Rozligini olasan, shunali. Senga yo minnatdorchilik xati yozib beradi yoki boshqacha xat yozib beradi. Bizga mana shu 6 ta ayol bugun kelishimizdan maqsad bizga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini 12-aprel 2018-yilda 285 qarori asosida uy joy ajratilgan edi. Bizga uyimiz yo'qlik uchun ko'chama-ko'cha yuramiz. Biz men masalan men nogironman. Turmush o'rtog'im yo'la o'lganlar. Mana bular uysiz qolganman hozir. Ammo bu bular yonimizdagilar nogiron bolasi bor. Mana shunaqalar hammasi mana shu tumandan 6 ta odam tanlab olishdi. Omin opaning boshchiligida avvalambor ularga rahmat aytaman. Endi bo'lsa mana ertaga 2 oydan keyin uy beradiganda kechagunda bizani hokimiyatga chaqirishyaptida aytishyaptiki, birinchi shartnoma tuzildi bizada. 4 oy oldin shartnomaga qo'l qo'ydik. 20% o'tkazib beramiz boshlanish to'lovini. Nogironligingiz bo'lgani uchun birinchi etajdan ajratdik dedilar. Adres ham berdilar. Sergeli tumani 8-uchastka 51-chi xonadon ayollar, hurmatli ayollar, biz mana mana shunaqa ajratmoqchi edik, 20% to'lamoqchi edik, lekin endi sizlarga 10% to'laymiz. Qolgan 10% miqdorini o'zingizlar to'laysizlar dedilar. Masalan, meniki 25 million 10%, bularniki 32 million 34 million, mana shunaqa, xullas shunaqa summa. Biz bu summani hech ham to'lamaymiz. Agar bunaqa pulimiz bo'lganda biz hozir yurmasdik ko'chama-ko'cha. Bu yo'lda chiqardik. To'xtang. Iltimos, eshitib turing. Oldin sizga hokimiyat kelib uy beraman, mana shunchasini to'lab beraman deb kelganmi o'g'il? Bu xudoga shukr deyish kerak. Agar 20% dan 10 ga tushgan bo'lsa, bunga qat'iy hisob-kitob orqali bo'lgan asos bor. Omila agar bu asosni buzsa, unga davlat tomonidan chora ko'riladi. Qonun buzgan odam qonunni oldida javob beradi. Bunga bunaqa yengiltak tomondan gapirmaydi. Rostini aytish kerak. Bugungi paytda aytish kerak. Ular ham tushunadi. Qanchasi mana men o'zim ko'zimdan kechirganman. Bepul dom ana kommunalniy dom deymizmi, yo ijtimoiy domimiz 100 ikkita kvartira tarqatdik. Yo ishonmaysan, men o'zim ishonmadim. Men bizni ham oyog'imiz yerdan uzilgan ekan, uymay yurganda ko'ra boshladik nimaligini. Shuning uchun mana shuni sekin hammasini yo'l-yo'lga qo'yadigan siyosat bo'yapti. Bu unga qo'shilgan ham bor, ana to'g'ri tushungan ham bor, noto'g'ri tushungan ana qovus ichida do'stlarimiz ham bor. Shuning uchun siz buni hammasini yozib oling, oltitasini ham. Buni hammasini ko'rib chiqamiz. Hamma dokumentini yig'ing, omillar agar ertaga chiqsa, indinga chiqsa, billa chaqirib, xulosa chiqarib menga kelasizlar, xo'pmi? Bo'ladimi shunday qilsak? Respublika Xotin-qizlar qo'mitasining qoshida ijtimoiy fond tashkil etilgan. Mana shu ijtimoiy fonddan og'ir ijtimoiy ahvoldagi ayollarga 25%dan birinchi badal to'lab berilishi kerak edi. Bu 18-yilda qaror, lekin ular ham hisob-kitob qilgan holda, uylarni narxidan kelib chiqqan holda, bu fondni imkonidan kelib chiqqan holda haqiqatan yangi qaror qabul qilindi. Mana shu birinchi badal 10% qilib belgilandi. Bu respublika miqyosiga hamma mana shu xotin qizlar qo'mitasi tomonidan ajratilgan uylarga bundan keyin 10%dan to'lanadi. Hamidam Ochilov, Odil Yo'ldoshevich. Hozirgi kunda birinchi klassga bolalarni maktabga olish masalasi juda nozik bo'lib qoldi. Bolalar bog'chadan chiqib maktabga o'tyapti.
ayrimlariga o'rin yo'q. Bu maktablar to'lgan. Assalomu alaykum. Bizda Olmazor tumanida 7 ta umumta'lim maktabi bugungi kunda Vazirlar Mahkamasining 469 sonli qaroriga asosan yagona darcha orqali o'quvchilar qabul qilinadi, to'g'rimi? Lekin siz aytayotgan mahallaga yaqin hududda joylashgan o'sha Ahil mahallasi, yana atrofdagi boshqa hamma Olmazor tumanidagi maktablar O'zbekiston fuqarosini qabul qiladi. Muammo bo'lmaydi, o'qituvchilar bor, sharoit bor. Faqatgina mana shu 7 ta quvvatiga nisbatan o'quvchilar soni 2 koeffitsientdan oshib ketgan maktablarimizga bugungi kunda qabul jarayonlari boshqa hududdan to'xtatilgan. 1 avgustdan keyin Vazirlar Mahkamasiga qo'shimcha yana qarorga qo'shimcha ravishda o'zgartirish kiritilyapti va qo'shimcha kvota berilyapti. Mana shu qo'shimcha kvotaga qarab aynan mana shu 7 ta maktabga qabul jarayonlari amalga oshiriladi. Lekin hozir sizlarni o'sha aholi bemalol yaqin atrofda bo'lgan maktablarga hech qanaqa muammosiz qabul qilinadi. O'rta hozir 3000 o'qiyapti bolalar. 3000. Ha. 3000 o'qitsa o'qitsa qiyin. Yo'q, hozir ota-onalarga ham qiyin, o'qituvchilarga ham qiyin. Bilasiz shuni. Hozir boringmi bo'lmasan direktor chaqirib oldiga boring. Mana menda yozib o'tiribdi. Har bitta maktabda normadan ortiq odam qabul qilingan. Respublikada bunaqa norma yo'q. 22 ta bola o'qisa, xo'p, 20 ta 30 ta o'qisa, bir ta 48 ta 42 ta bola o'qiyapti. 300 ta o'qiyapti. Mana qadoq qildi, iltimos. Bizga yordam beringlar, mahallamizga o'zimiz robot qilamiz, o'zimiz rivojlantiramiz. Aholi juda qiynalib ketdi. Bolalar bog'chasi, maktab bo'lsa. Prezidentimiz kelgan vaqtlarda Olmazor tumaniga yig'in o'tkazganlarida aytdilar. Olmazor tumanida 4 ta bolalar bog'chasi quriladi. 4 ta maktab quriladi dedilar. Otaxon, 4 ta emas, 6 ta yangi bog'cha quriladi. 235 o'rinli. Platli emas, davlatniki. Bilmasangiz unaqa gaplarni gapirmang hammani oldida. U platni emas, davlat bog'chasini aytaman. Bu yil ishga tushadi. Agar oqsoqol shuni ham bilmasdan sizlarga agar ma'lumot tariqasida yetkazmagan bo'lsa, unda bilmadim. Ya Nihol territoriyasida emas. Lekin bu yerda muammo bor. To'g'ri aytyaptilar. Koeffitsient bilan ishlaydigan anovlar bor. Butun shaharda 100 dan oshiq ehtiyoji bor maktablarda koeffitsient bilan ishlayapti. Chunki yo'lda direktor o'zini o'rnida. Mana shu ma'muriyatni o'zini o'rnida fidoi odam ishlagandagi hamma shotga intilib perezagruzka bo'lgan. A bir xil maktabda yetishmayapti bolalar. Mana shuni ustida ishlashimiz kerak. Bir yoqda ko'p, bir yoqda kam. Lekin buni hammasini rejalashtirganda hamma yoq teng bo'lish kerak. Maktab o'qituvchisi fidoi bo'lsa odam bolalar to'ladi shu maktabga. Agar bu komanda bo'lmasa, yoqdan qochadi. Chunki ota-onalar biladi, bolalarimni yaxshi maktabda o'qitaman degan niyatda yuradi hamma. Yomon maktabda o'qitaman degan ota-ona yo'q. Shuning uchun ehtiyoj ko'p bu maktabda, lekin joy ham yo'q quradigan. Lekin siz to'g'ri aytyapsiz. Biz uni murojaat qilganmiz. Mana shu Bankovskiy kollejni maktabga aylantirib beringlar deb. Lekin bu bosqichma-bosqich bo'yotgan hozir tizimda prezidentimiz aytdi 9-10-11-ga oldingiday o'qitaylik. Oldingi siyosatni davom ettiraylik. Chunki bu 8-chi sinfdan bola hali o'zini anosi jamoasiga o'rgangan bola aralashib o'zingizlar bildinglar kollejda nima bo'yotganini. Yo'qda ta'lim emas, bir-biriga ana raqobat bo'ldi. Zo'r inson mana bu Muayyoriq mahallasidan u marobatga boryaptida Mirzo Ulug'bekdagi zo'ravon ikkalasi qo'chqorday urushyapti, pichoqbozlik bo'ldi, u bo'ldi. Ilm ololmadi. Yaxshigida kasb ololmadi. Vaqti o'tdi. Lekin kasbga ega bo'lolmadi ko'plar. Shuning uchun prezidentimiz aytdi, maktabda o'qitaylikda, keyin agar maktabdan agar o'quv yurtiga kira olmagan bo'lsa, bekor qolib ketgan bo'lsa, mana UPKlar boshqa narsalar qilaylikda shu 11-chi maktab bitirgan bola kelib kaska o'rgansin. U ham kerak oqsoqol. U ham kerak. U boy ko'p 11-ni bitirgandan keyin ko'chada qolib ketish kerak emas. Hozir hammasini bu yoqqa tiqib o'rsak ham bo'lmaydi. Shuning uchun biz bu yarani bilamiz. Bu hammasini Oliy Majlis Senati bilan
بله باید یه ساس ما وزن قطنش خالق وامز خدا خالص بون یه چی منیم تابامز. السلام علیکم. شکیب سلام. الان شم نخال محل است. پلکار کجاست؟ یه شیم. نصیب اسم من. من کلیجان آرکاست. جدا کت جایم از بار تریتوریا. نمگه امکان یو شد یعنی بیت مکتب خوروالش مزگم. یا باخچان خورش مزگم. جدا کت آرکاد جای بار استادیوم. سرچو آبا جان. من آسقال محل آسقال فقرالاره فعالاره بته یهش عریضی از اصله 30 یل دن بیاره همزی مال 30 یل خانه اند 30 یل دن بیاره همه ناسه بوب کنم بازه بومده که یه اند سلام خلاص سایل منم اونو حاضر یت کنیم منم یا که اونو خلا من دیگه منم منگه قنات کره منگه اساس کره سلام رازی لگیره کره سلام یاردمی لگیره چون چون برگلی دکسه قلیلی اگر راز بوسالاری منم کلی یابشدم منم حاکم بودم دیپ کیته ما ارتباطی پینسیگه باشکس کلاده سیز 35 سال دن بیاری آزمان دیسیز چون چه حرکت خلیلی وحشاب کلار یخش نیات منم منم با اساس لب همه سکیم ازن چیزی کنه غلام آرکیتکتر منم نشد که یاد کس یابشتر بینان 830 تالیم منم اونجا خوشحالم شده تکلیف بیاریلی اساس لی همه بیر دیده اساسلات بیاری شو باشکن ارسه اساسلات بیاریلی شونده اولیگم اویلانه اپ کلاده یه اساسلات بیاریب تکو قیناب که تکو بو سوال دیگم فکر گه کلاد شونه چون شونه اساسلات چیزیب سم متقصم سیز دیپوتات سیز سیزم دیپوتات سیز اویندن خایده سه ایشیلن کریلی ایشیلن خایده سه اویندن که خایده کریلی لیکن خلقش کلی بون باخچان خلق سه کزم یتو ات لیکن مکتب پا بیاد خال کلش. تورت مکتب کروش کرده. توریت واتلا. پریزیدنت از که گنده تورت مکتب. یکرمت تا مقاله ده. باخچه یوقه ده. حاضر اولت تا باخچه کروان مز. حالا کراس لخال. او بطور مامانیشه. لیکن آخر مقاله سو ازاق بولش میکن. بیادیم بتا تدبیر کارگه بیرامز بتا جا کروسن. 100 اورن لیم 50 اورن لیم. بیام بر خانگادر مسئله نه خال کنن. من یعنی داشت مقاله استان. پامیلم جورایب، آتیم ایرکین، من اب و امید مخلص منم یانده کتیج بار، کتیج منم بزنی مخلصان ارتباطی ده یول یوق، شدت کتیج دیگه آدملا نگاه کردن، گرچه کردن، بو گرچه کردن نه من حاکمیت کم عزیز بودم عزیز ده. حالا اش نرسه ما اش کردم یک خاز بر منوتی اند کیم مخاله خایس مخاله من یعنی تاشکن مخاله سه هنی چکین یعنی تاشکن مخاله سه نیگه زور آوان لیخلاد او اگر سس بر خوابتن یکی ده من قانه بته بته قان چلای مرازه اگر نقانی کرل ما بولم گرچه کرو وگم بسه یک کنی چند بار ترخ مسایس مخاله خساله بومی سس سس خامه مسالانی یغب سس مخال خلادیم مساله تاخر آخون چیت محله خلقلات گم محله سرکسیز خلاص، سیز عائلی خلاص، من سبدر انسان سیز، من پرکرور اتربت، هیچ چیز کیچی سیزدن چکار میزن، سیز آن آگر محله خم مگه یاش کردن نمانده، یومشک شپرگی بورش که زمین یاراتمیان، قط کلی کردم، ناراضی محله خلق بینی، سیز ده گم بار، پرفلکتی اینسپکتور بار، باشکسی بار، نماینده زور وانلا پایتم ابو. کیت زور آمدن لپایت. من از سعی کم مخلات. آب تشیس خام می‌شن. گاراژ من. امید مغلطه. یه مشت اوترپت من. رئیس. از سعی کم تیشی. نیچی جایی بود؟ یک تا مغلطه. اگر بود تا گاراژ آمدن مساله. نمی‌دونی گنی. یش خیس کیگانیا کارگانیا. من مامانشم نه که امید مغلط کرد. یه چیزی است خواهد خلما. خب بزن تورت دوم خول مزه. آرسته تورت دوم جلوش کن. خوالده بالاچه قلارمز همه همز اوی نشده اوت ده مقصد درخله عموما کسل میده اورمان باب کتگن چرگن اویان مایله اولگن سو تیبگن قلب سمله بارو توکله اناس تلبه نست تلبه گست تلبه نست اولنگن درخلن استدن یعنی اصل پال ماشینن سوی تیه دبقاگن نقل من قرقه بیشی من ماشین آیندن کوزم از میمیو تی پست بولم دورشم کردی خمیشه میگشت دارم ماشین چکه سو نبود بولم آب کچه بلگوریدم شمال باسه درخت من بیش اینچه تورت اینچه دام عموما بلان لگنه کورسیست قرصیت بولان اوستگی چشته کشنم دکتریو آبارکیل قزنه قرقب کتب دیابا بلماس بدیس آخسا کن
Nisbatı kere astı. Darakla usti yaptı. Astı yaptı. Müracatta onun haberimiz var. Bize getirip o enakı geldi, yetkiler. Onu bize yatkamıza, elektrik enerjiye yetkamıza, elektrik enerjiye yetsek, öyle yetki abadanlaştırış bu da bir adı dedi. Haklıken darakızı şakil verişken hazır ekoloji kılış gerek. Çünkü aldı mı yok mu? Hazır abadanlaştırır, özü kılal mıydı? Siz hem kılal mıysınız? Bana kılal mıyım ben? Kanun var. Çıntıraldı mı yok mu? Neçmette sayılan ya o sakalsız siz. Gün öttü bu oldu. Dab dalak amma ya. Doğru et vattı. İbrisi bir yatıptı. Kol kaltıramazsan prezident bergen pülüge kol koyup alvasız. Kanı sizi fidayiliyiz. Yana gapıras mikrofonunu alıp. Hey bunu bağırıp buladan arıza alış gerek. Mahallanı yığış gerek, şöttaki dam komulanı uçturttasını, ulanayam arizasını alış gerek. Maşu halak veri vattı, haf veri vattı, azap keltir vattı degen, dokumenti siz kılışız gerek, boş bolıp, ekologiyana çakırışız gerek, ruptumaz. Rupu kesi beradı, karar çıkkandan giyin, çündüyüz mü yok mu? Kerek olsa borazdı, 5 avtobuz minam, ekologi vazirlige bolaz. Mam zayafke berivdim, halkım kıynalı vattı. Ma oqsoqolman, fidoyman. Prezident sharoit yaratib bergan, pul to'layapti menga. Ma uxlolmayapman deb borasiz. Ko'rsatasiz, uni olib kelasiz, xulosasini chiqarasiz, keyin rubka berasiz. Tushuntirdimmi? O'zingizni ishingizni boshqalarga buyuradigan vaqt tugadi. Bugun borasiz shu vazirlikka. Menga xulosasini berasiz ketish bo'yicha. Keyinki rubka beramiz. Tushunarlimi? Yangi Toshkent mahalla, familiyam Mirvaliyev Marat. 5-chi proyezd, 6-chi uyda turaman. Proyezd Mevazar, mana katta ko'cha bizani mahallaga taqaladi, masjiddan o'tgandan keyin. O'tgan yili kuzda 219-chi maktabda поднимался вопрос такой, два вопроса по поводу высоковольтной линии через нашу махаллю и по поводу вот этой автомобильной дороги. Вот эта дорога, которая идет от диспетчерской до грильбара и дальше, упирается в нашу махалю. Дорога широченная 10 метров, а там дорога 3 метра. И все вот эти, неважно, самосвал, не самосвал, автобус, не автобус, 3 метра, ликочелян, вот. Вот ты зельдам барышу. Вот ты зельдам барышу. Высоковольтка. 50 лет назад ее временкой протянули. Холлуляна, ортасыда, стальбаляна, ткеткенде, пыльзаводка торткан. Пыльзавод уже 20 лет нету. Там коммерсанты сидят, работают. Ну, могут себе трансформатор, наверное, поставить или как-то решить вот это. Высоковольтка через наши дома, через крышу, все это проходит. Чем это пахнет, объяснять не надо. И, онкология и всякое такое. Вот. Вот, Бахтер Эка. Хаз, тохтап тарин. 35 келеспастан сейфит откен. У проекта созат ли мен? Норма бойча хахли мы? Хахли маз. Хахли маз деганны байрак кувагынды. Мана Али Мажлиске яс. Манга асос апке. Расымын апке. Манга таклиф апке. Пулымынам ким кылады, бала кылады, сан ишин болмасын. Чунарли мы? Sen hazır aldın yok idi. Hazır var. Buzasan mı tekini? Ya başka variant var mı? Neçke, neçte konadan üstüne otken? Kendi 10-15'te konadan. 10-15'te. Ama ne vilayette sana başlığın, bana iltimasın bu içe, 15'te konadan da fısık oldu ne yaptı şeyken? Yaptı şeysen sana. Unga mablag' kerak bo'lsa, ministerstvo energetikadan so'raymiz. Siz ham mahalla bilan birgalikda, yana siz yurasiz, mana birgalikda bilan oqsoqol sifatida. Bularni ham ergashtirib olasiz o'zingizga. Energetika vazirligiga ham borasizlar qabulga. Tushunarlimi? Tashgorpesga ham borasizlar. Mashinani hammasini xatini olib, keyin men senatga boraman. Kelishdikmi? Вот так. Bugundan harakatni boshlaysizlar. Ben Yaşlık Mahallesi 1381. Hanedandım ben. Turabayev, Curabay. Ben mesela aldım. Kütarılıyandı. 13 domu tamı. 3 yıldan bir biktelmeyimiz. Uzuyuzdu havarıyız var. Baktıp da bugün mecliste yakında bitledi.
bekiladi deydiz. Shu hali oxirigacha yetkazilgan yo'q, hech narsa qilingan yo'q. Shu hali endi to'xtay shu joyda. Ana endi qarzdan boshlaymiz. Men shunday aytdim. Qarz bo'lsa, kreditga agar rozi bo'lsalaring, harakatda barakat deydim. Menga u pesh qilib gapirmang. Oldin qarzingizni to'lab qo'ying. Uydagi hamma mulkdor qarzini to'lasin. Bir-biridan nonni ham bozorda pulsiz bermaydi. Bu tabiiy hol. U provnasilni ham tekinga ming yopsiz bermayapti hech kim. Shuning uchun siz oldin o'zingizni ana qiling, xulosangizni biz keyin qilamiz qolgan. Ko'rsatuvimizni Farg'ona viloyatidagi Quvasoy shahriga ko'chiramiz. Bu yerda Quvasoy shahar xalq qabulxonasi xodimlari va 4 ta sektor rahbarlarining sayyor qabuli boshlanmoqda. Shahrimizning Qo'shqorchi mahalla fuqarolar yig'inida shahrimizning 4 ta sektor rahbarlari, prezident xalq qabulxona mudirlari bilan bevosita mana sizlar bilan Qo'shqorchi mahallamizda amalga oshirib turgan obodonlashtirish ishlari bilan birgalikda yana qandaydir bir muammolar, masalalar, takliflar bo'ladigan bo'lsa, shularni biz sizlar bilan birgalikda yechgani va to'xtamga kelgani mana keldik. Avvalambor aytib o'tishimiz kerak. Demak, Qo'shqorchi mahalla fuqarolar yig'inimiz obod mahalla dasturlariga tushgan. Ushbu dastur doirasida ushbu mahallada hozirgi kunga qadar ko'pgina obodonlashtirish, ko'kalamlashtirish va shu bilan birgalikda aholimizni bandligini ta'minlash, ularni demak, ish bilan ta'minlash bo'yicha ko'pgina ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan aytib o'tishimiz kerak, mana hozir 1-2 kilometrga yaqin hududlarimiz asfaltlashtirish ishlari amalga oshirildi. Ko'chalarimizni yoritish chiroqlari bilan ta'minlash choralari ko'rilyapti. Hozir mana demak, simyog'ochli stavbalarimiz o'rnatilyapti va kelgusida demak, bularni yana bir ta'mirlab ko'chalarimizni yoritish masalalari qo'yilyapti. Obod mahalla har bir xonadonimizdan boshlanishi kerak. Obod mahalla. Shuning uchun ham biz har doim demak, fuqarolarimiz bilan, mahallalarimizdagi faollarimiz bilan uchrashganda doim ta'kidlaymiz. Har birimiz o'zimizni xonadonimizdan obodlikni boshlasak, eshiklarimizni tagini qolgan masalalar, ya'ni gaz masalasi bo'ladimi, elektr kommunikatsiya tizimlari bo'ladimi va boshqa biz shahar hokimligi va demak, mana shu 4 ta sektor bilan bog'liq masalalar bo'ladigan bo'lsa, biz uni demak, ajratilgan mablag'lar bilan ta'mirlab, chiroyli qilib ta'minlash choralarini ko'ramiz. Nazarjonova Tursunxonman. Mahallamiz birinchi o'rinda bizda suv muammosi. Doimga aytaman, hech nima bo'lgani yo'q, yo'l muammosi. Yo'l chatag'i 2-3 km piyoda yuramiz asfaltdan tushib. Suv muammosi, ichimlik suv yo'qmi? Ichimlik suv umuman yo'q. Qayerdan olib kelasizlar uni? Ariqdan olamiz. 50 xo'jalik biz. Necha yildan beri shu foydalanyapsiz shu ariq suvidan? 40 yildan beri foydalanaman. Mana shu yerda 40 yil bo'ldi yashaganimga. Maktab, bog'chaga bolalar o'sha yo'ldan qatnaydi. Umuman o'sha yo'ldan qatnaydi. Maktabimiz u ko'prik boshida 2 km qishda loy kechib borishadi nevaralarimiz. Bir oyda 3-4 ta oyoq kiyim olib beramiz. Bizni prezidentimizda gaplari bor-da, bizni xalqimizni farzandlari maktabga oyoqlari loy bo'lmasdan borib kelish kerak. Shunday sharoit qilishimiz kerak talab qilyapti. Endi mana hozir 4 ta sektor rahbarlari qatnashyapti. O'ta dolzarb ikkita masalani aytib o'tishdi hozir. Masalan, shunga o'zlarini ham munosabatini eshitdi. Shomurod Alijon, ko'chaboshman. Ko'chabosh. Ko'chabosh. O'sha murojaatingizni ayting endi. Borgansiz murojaat qilib. Ha, murojaat qilib aytganmiz. Bag'am yangi keldi bizga sektor boshlig'i bo'lib. Shu yangi kelganda qabul qilgan. Aprel oyida gaplashganmiz. Bitta masala bor. Hozir mana Qo'chqorchi mahalla fuqarolar yig'ini dasturga tushirilgan bo'lsa, 5 milliarddan ortiq mablag' mana shu hududga saflanyapti.
Endi bu murojaat bo'yicha bu tayyor turgan pul emas. Shunday avvalo bor qilib beriladigan masala emas. Bu katta, bu aytilgan masala hammasi mablag'ga bog'liq masala. Biz hozir bu masala bo'yicha tegishli idoralarga xat bilan chiqdik. I ogohlan nima 2020-yilda davlat dasturiga obod mahalla dasturiga kiritish bo'yicha biz kelishib olganmiz. Endi biz aytsak, hozir aytishadiki, dasturga kirmagan, mahalla dasturiga kirmagan deyshib. Endi biz uni bilib tushunmadik uni. Qarang, rais, aprel oyida ish kelishdi. Aprel oyida murojaat qildingiz, to'g'rimi? Aprel oyida. Endi dasturga kiritilishi 19-da dasturi bu bo'lgan. To'g'risini aytish kerak. Albatta, birdan siga hamma muammoni hal qilish juda qiyin. Kattagina mablag' talab qiladi. O'shaning uchun biz 5 yillik dastur qilganmiz. 5 yillik dastur asosida bosimsin va boshqas har bir mahalla hal bo'lyapti. Bu yil mana bizni mana shu qishlog'ingizda ozgina bir masalamiz qoldi, shag'allanmagan ko'chalar qoldi xolos. Qolgan hamma mahallamizni mana qolgan 30 mahalla bo'ladigan bo'lsa, barchasini shag'allashtirib chiqdik. Hammalaring xabarlaring bor. O'zimizni qishlog'imizda ham mana kattagina soy o'tgan hududlarimiz bor, to'g'rimi? Bizda masalan shag'allashtirishga hech qanday muammo bo'lmaydi. Lekin to'g'ri tushunishimiz kerak, asfaltlashtirish, bitum bu albatta tabiiy mahsulotdan bo'ladigan nima? Buni muammosi bor. Shuning uchun biz bosqichma-bosqich amalga oshiryapmiz. Mana kuni kecha nechta mahallani asfalt qilib berdik. Ayrim ko'chani 300 metr qo'yganmiz. Ayrim ko'chaga 1.5 km qo'yganmiz. Mana shunday qilib 1.7 km ichim yo'l bo'ladi mana shu hudud. Endi hozir Qo'shqorchida suv muammosi endi yuqorida aytdingiz, o'ttiz birdaniga yechim topib bo'lmaydi, lekin bu muammo birdaniga yuzaga kelmagan. 40 yildan buyon shunaqa deyishadi. Yaqin atrofda qayerdadir o'shanaqa ichimlik suvi bormi, o'rganildimi o'zi bu holat? Ichimlik suvi bor, buni o'rganganmiz. Mana bizda hozir shaharda 287 ta tik quduq skvajinalarimiz bor. Bevosita aholiga yetkazib beradigan tik quduqlarimiz. Infratuzilma tashkilotlari, undan tashqari, mana biz hozir mana shu hududni mana o'zlari aytsin, qayergacha hozir biz suvni olib keldik, ichimlik suvini. Qayerga keldi? Qo'shqorchin mahallasi, ijtimoiyatga bog'liq. Rais aytgan, ijtimoiyat. Do'stlikdan, shahrimizdan 15 kilometrdan suvni tortib kelyapmiz. O'tgan yili 3.5 milliard so'mlik suv tortib kelganmiz. Bu yerga 1 milliarddan ortiq yana suv ta'minotini mana tortib boramiz. To'g'rimi? Hozir shahrimizni mash qishlog'i markazidan o'tdik. Demak, 3.5 km biz ichimlik suv bilan tarmoq bilan ta'minlaymiz. O'sha ko'chaga yetib boradi. Assalomu alaykum. Avvalambor xush kelibsizlar mahallamizga. Men Zamondosh ko'chasida yashovchi fuqaro Musayba Guloyim bo'laman. Bog'cha hududida joylashgan targ'ohimiz. O'sha bizning mahallamiz ham 200 metr joy, bog'cha bolalari qatnaydigan joy. Asfalt masalasida so'rayapman mana. O'zimiz mahallamizni obodligiga hissamizni qo'shamiz. Yana bu hokim buvamizdan yordam so'rayapmiz. 5 kishi borishdi xalq qabulxonasiga. Kecha mutaxassislar jo'natdik. Mutaxassislar kecha o'rganishdi. O'rganishib xulosani qilishdi. Hozir asfaltchilar, yo'lchilar hali yo'lni oxiriga yetkizgan yo'q. Asfalt qurilish mana hokimning o'rinbosari aytdi. Aynan o'sha bog'chaga boradigan ko'chani sizlarnikini asfaltlashtirishdi, oxiriga yetkiziladi. Bu narsa xalq qabulxonasini ham hokimiyati ham nazoratda turibdi. Alijonim Mutolibjon, Zamondosh ko'chasi 42 uyda o'tiraman. Vada kanal ishlari olib borildi, bashnilarimiz bor. Yoqishgandan keyin suv oqdi. Premoy qilib ulab ketishdi suvlarni. Hozir endi o'chirganda o'chib qoladi, vaqtida yonmaydi u. Mana bugungi 8da yondi. Odamlar ertalab ishga borayotganda ertalab ish qiladigan ishlari bor. 6da yonsa, 9da, 10da o'chsa kechpayt bitta vaqti bo'lishi kerak. Kim elektr o'chyaptimi? Yo'q, elektr o'chmaydi. Uni yoqib o'chiradigan odam mas'uliyat bilan ishlashi kerak. Suv ma'lum bir vaqtda yoqib o'chirilib turadimi? O'zi shunaqa tartib bormi o'chirib yoqib turadigan? Endi ikki mahal yoqib o'chirilyapti hozir. Qo'shqorchi mahalla fuqarolar yig'ini raisiman, Tursunov Iqboljon. Hozircha suv tortish ishlari davom etyapti. U bashnilar remont qilinadi, ta'mirlanadi, keyin yo'lga qo'yiladi. Bu vaqtinchalik. Shunaqa bo'lib turibdi, shunda ham 10 soat. To'g'ridan to'g'ri ulanib olingan deydilar. Vaqtincha, vaqtinchalik. Remont qilib kraska qilishdi, ulashdi, tevadan oq boryapti, pastdan remont qilib ulab qo'ydi. Yana ta'mirlanadi, hali ish tugagan. Qachondan buyon bo'ldi? Qanchadan beri? Ish tugatilgan yo'q, hali ish davom etyapti. Ish tugatilmagan taqdirda ham uni
مبلغ از رفیان کراس که قلش کنونه سو آخت آخت آخر ایپلش علمد اولیب گیچت اوش اشکه چوسه سو اوش کنده هم انچه گیچی تواره یخشه بو ما ماماز منو حاضر بز تیشی شکرمز منو حلق بایمز بو سلرگه سو یتخزی بیرش اوزدان اوزو بومه یپده الیکتر انرگیان یتخزی بیرش کنو کچه پریزیدنتمز هم الیکتر انرگیه بویشی هم جده بر حلقا چونتروش مسئلهانه اتدیلن من xalqimizga ham bugun yetkazib qo'ydim. Sababi elektr energiyani yetkazib beryapmiz o'sha bashnaga ham, mahallalarga ham, lekin to'lov masalasida juda oqsoqlik bor. Shu masalani ham mana shu fursatdan foydalanib sizlarga aytardik. Vaqtida to'lovni qilib qo'yinglar. Nimaga o'shadi? Sababi to'lov yo'q. U elektr energiyani do'stim, elektr energiyani o'sha suv oqava korxonasi sotib oladi. Siz o'sha narsani agar vaqtida to'lasalaring, hech qanday elektr uzilishi bizda bo'lmaydi. Hurmatli hamshaharlar, hammalaringiz xabarlaringiz bor. Mana 4 ta sektor rahbari har hafta shu shahrimizdagi 30 ta mahallaga belgilangan, tasdiqlangan grafik asosida xalq bilan uchrashib ochiq muloqot, ochiq sayyor qabullar o'tkaziladi. Hamma shu sayyor qabullarda aholini faqat muammosini eshitamiz. Bu muammolar asosan mana shu yo'llarni asfalt qilish, yo'llarga shag'al toshish, ichimlik suvi. Shahrimizni 16% aholisiga toza ichimlik suvi yetib bormagan. Meni qo'limda raqamlar turibdi. 16% aholisiga 94% aholiga tarmoqdan suv tortib borilgan toza ichimlik suvi. Bor yo'g'i shu 16% aholini chekka-chekka qishloqlar, mana shu O'rmiyon, mana Nayman degan qishloqlarimizda chekka hududlar qolgan. Buning uchun mana 2021 yilgacha davlat dasturi bo'lgan. Mana shu dasturga asosan bosqichma-bosqich ham aholini to'liq ichimlik toza ichimlik suv bilan ta'minlash oxiriga yetkaziladi. Yo'llarni asfalt qilish oxiriga yetkaziladi. Eng asosiysi yana ko'cha chiroqlarimiz, ko'cha stolbalari, o'sha eski simyog'ochlar hammasi yangilanib, beton stolbalar hamda ko'cha chiroqlar o'rnatiladi. Mana hozir ko'rsatib keldik mehmonlarga. Isfayramsoy bilan Pakana qishlog'iga o'tgan yili 250 ta stolba o'rnatildi. 250 ta ko'cha chirog'i o'rnatildi. Bugun mana Qo'chqorchiga, Namuna, Do'stlik, Lashkar mahalla fuqarolar yig'inda mana shu obodonlashtirish ishlari olib borilyapti. Eng asosiysi aholini 4 ta sektor rahbari eshityapti. Ish bilan ta'minlash masalasi muammolarimiz yechilyapti, ozmi ko'pmi? Tibbiyot masalalari, farzandlarimizni maktabgacha ta'lim muassasalariga, bog'chalarga joylash muammolarini hal qilyapmiz. Eta bosqichma-bosqich bu muammolar hal qilyapti. 4 ta mahallani obodonlashtirish uchun 28 milliard ortiq mablag' sarflanyapti. Bu aytmoqqa oson. Bu albatta prezidentimizni shu chekka qishloqlarga, chekka hududlarga obodonlashtirish, aholining turmush sharoitini yaxshilash uchun davlatimiz tomonidan ajratilgan mablag'lar hisobiga bo'lyapti. Investitsion muhitni shakllantirishga e'tibor qaratilyapti. Ya'ni tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash kerak, investitsiya jalb qilish kerak. Xorijiy investorlarni jalb qilish, mahalliy investorlardan foydalanish. Bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti? Shunga bir to'xtalib o'tsak. Avvalambor o'zimizni tadbirkorlarni mana qaysi yo'nalish bo'lsin, ularni yer masalasi bilan, bino inshootlar masalasi bilan hal qilish yoki kredit masalalarini hal qilish. Albatta endi davlatimizga chet el investorlarini jalb qilish, ayniqsa bizni shahrimizga, viloyatimizga, shahrimizga jalb qilish yuzasidan juda ko'p ishlar olib borilyapti. 1.5 milliard so'mdan ortiq mablag' sarflandi bu yerga. Va 17 yil davomida to'liq ta'mirlash jarayoni bo'lgandan keyin 18 yil yanvar oyida shu korxonani ochdik. Ishlab chiqarish yo'lga qo'yish uchun. Va mana ko'rib turganingizdek, jihozlar hammasi keltirildi. Hozir bunda 33 ta tikuv mashinamiz, hamma dastgohlar bor. Hammasi yangi zamonaviy dastgohlar. Bu dastgohlarda bemalol eksport bob mahsulotlarni tikib ta'minlash imkoniyatiga egamiz. Biz katta bir shartnoma tuzganmiz Farg'ona shahridagi Dono nashriyoti bilan. Bu nashriyotga respublikamizning barcha o'quvchilari uchun bu nashriyot
futbolkalar, bolalar ryukzaklari va kepkalar, sport kepkalarini tayyorlab berishga bizga buyurtma berishgan va bugungi kunda mana shularni biz amalga oshiryapmiz. Hozirgi kunda 18 million dollarlik, demak bizda investitsiya shaharga mana olib kirildi. Ikkita qo'shma korxona buyil ishga tushdi. O'tgan yili 3 ta qo'shma korxonani mana ochganmiz. Buyil 2 ta tashkil bo'ldi. 18 million dollar albatta kirib kelgandan keyin albatta bu yerda chet el sarmoyasida sanoat kirib keladi, kirib kelyapti, ish o'rinlari bo'lyapti. Hozir ko'rdik, bo'yoq sexi ochyapti ekan. Bu bo'yoq sexi nafaqat Farg'ona, balki vodiy viloyatlarida yagona deb aytishyapti. Va shu bilan birga mana kiyim-kechaklarimizni ko'pin tez bo'yog'i ketib qoladi, rang o'chib ketadi. Bu shunaqa bo'yoq sexi ekanki, bu sexda rang bo'yoqlangan kiyim-kechaklar deyarli o'chmasdan sifati juda baland ekan. Asosan hamkorlarimiz Germaniyaning TIS kompaniyasi, Shvetsariyaning SSM и бояш sohasida eng ilg'or texnologiya Germaniyada и Italiyada. Rosa o'ylab ko'rib, shu Germaniyaning TIS kompaniyasini tanladik-da, bir kunda 10 tonna ipni qayta bo'yash bo'yadigan texnologiya olib keldik. Germaniya qozonlari bo'yab beradi, undan keyin italyanskiy texnologiyamiz bor, u quritib beradi. Undan keyin yana qattiq o'ramga o'taladi-da, u ham SSM kompaniyasi, Shvetsariyani SSM. Shu bilan tayyor mahsulot bo'lib chiqadi. O'sha yerda yana bir qancha ish o'rinlari paydo bo'lyapti ekan. To'g'ri. O'sha yerda mana bevosita chet el investorlari 2 million dollarlik hozir mana sarmoya olib kirishdi va demak o'zimizni, demak tadbirkorlarimiz 3 milliarddan ortiqroq mana sarmoya olib kirildi. Hozir bizni rejamiz avgust oyida ushbu demak korxonamizni mustaqilligimizni 28 yillik arafasida ishga tushirish va 100 dan ortiq demak ayol qizlarimizni demak ish bilan ta'minlash bo'ladi. Yana bir eng asosiy masala shundan iboratki, ushbu korxonamizni 99% demak mahsuloti chet elga eksport bo'ladi. Har oyda demak 1.5 million dollarlik eksport qilishni biz hozir oldimizga reja qo'yganmiz. Yana shu bilan birga aytishimiz kerak, bizni shahrimiz muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan bevosita demak 55 ta meva sabzavotchilik tumanlar qatoriga kiritilgan. Bu prezident qarori bilan biz bevosita demak 7000 gektar yerimizda demak bog'dorchilik bilan shug'ullansak, demak ishlab chiqargan mahsulotimizni 30-40% biz chet elga demak eksport qilamiz. Hozir hatto qalimdan birga borki, Farg'ona viloyati nafaqat vodiyda balki mamlakatda meva sabzavotli pirikomillar yashaydigan hudud sifatida e'tirof etiladi-da. Hozir mana Quvasoy shahrida 2000 gektar, demak biz gilos bog'lar tashkil qilamiz. 2020-2021 yillari bu degani, agar har bir gektarga bittadan odam bo'ladigan bo'lsa ham 2000 ta. Ikkitadan bo'ladigan bo'lsa 4000 ta odamni demak ish bilan ta'minlanganlik bo'ladi. Qolaversa biz nafaqat gilos mahsulotlarini yetishtirib buni eksport qilamiz, balkim butun O'zbekistonga gilos ko'chatlarini, seleksiyani rivojlantiramiz. Va demak qayta ishlash bo'ladi, bu sanoat kirib keladi bu bilan birgalikda. Demak logistika markazlari bo'ladi, qadolash, kalibrovka va butun dunyoni mana bu yil bizning giloslarimiz Yaponiyagacha yetib bordi, Britaniyagacha yetib bordi. Demak biz yana bu demak gilos mahsulotimizni butun dunyoga demak ta'minlash bilan demak hademay Quvasoy gilosi degan brend bilan dunyoga chiqib ketish arzimas, yaxshi bo'ladi xudo xolasa. Biz brendimizni tanladik. Gilos Quvasoy brendi bo'ldi-da, Quvasoyda mevasi ekan degan bir yaxshi bir fikr bo'ladi. Har bir xonadonga bir marta emas, 2 marta, 3 martadan ham kirib chiqdik. Ularning masallarini ko'ryapsiz. Albatta, bu hayot. Muammolar inson bor ekan, muammolar bo'ladi, masalalar bo'ladi. Bu yechimi albatta biz rahbarlarga prezidentimiz yuklaganlar, har bir rahbar birortasi tingani yo'q, kabinetda o'tirgani ham yo'q. Endi shuni ta'kidlashimiz kerak, mana bir 3 yil oldin misol uchun shahrimizda 350 dan ortiq kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalar bor edi. Prezidentimizning mana shu sa'y-harakatlari, mana shu 4 ta sektorda birgalikda olib borgan ishlari, xalq qabulxonasidagi muammolar, yechimlar masalasi shunday hal bo'ldiki, hozir bo'lsa mana shu qishlog'imizda bo'lsa yo bitta yo ikkita ehtiyojmand oila qoldi. U ham bo'lsa
bir nogironligi mavjud bir shaxslar bo'lishi mumkin xolos. Lekin shahrimizda mana hozir 350 tadan ortiq bo'ladigan bo'lsa, 3 yil ichida hozir 28 ta bir fuqaromiz qoldi. Qolgan hammasi ish bilan ta'minlangan. Albatta, kreditlarni beryapmiz. Endi aytib o'tish kerak, albatta shahrimiz nafaqat demak o'sha bog'dorchilik, mevachilikka ixtisoslashgan, balki shahrimizda yirik sanoat korxonalarimiz bor. Sanoati rivojlangan shahar. Quvasoy shahrida 15 ta qo'shma korxonalar bor. Shahar hokimi Adhamjon Ziyoviddinov ana shu korxonalar homiyligida har yili maktab o'quvchilarining shahar miqyosida o'tkaziladigan fan olimpiadalari g'olibiga 10 million so'm, viloyat miqyosida o'tkazilgan fan olimpiadalari g'olibiga 25 million so'm miqdorida mukofotlar joriy qilgan. Bu yil 11 sinf o'quvchisi Asadbek Odilov ingliz tili bo'yicha o'tkazilgan respublika olimpiadasi g'olib bo'ldi. Asadbek dunyoning 4 nufuzli oliy o'quv yurtlari tomonidan o'qishga taklif qilindi. Asadbek esa Kaliforniya universitetida o'qishni tanladi. Shu bilan birga respublika olimpiadasi g'olibi bo'lgan Asadbek Odilovga Quvasoy shahar hokimining 50 million so'm miqdordagi mukofoti ham taqdim etildi. Ta'lim tizimini takomillashtirishda yangicha usul joriy qilinayotgan, yosh avlodning bilimiga qiziqishlarini qo'llab-quvvatlayotgan hokimlarning borligi ham quvonarli holdir. Bu xildagi samarali tajribani so'kong'ich, tadbirkorlarning huquq va manfaatlarini paymoq qilayotgan, o'zini osmon tutadigan ayrim hokimlar o'rganishlari tarafdorimiz. Demak, Quvasoyga keling va bugun amalga oshirilayotgan islohotlar bilan tanishib, xulosasini esa o'zingiz chiqaring degimiz keldi. Bugun rahbarlarimiz xalqimiz huzuriga boryapti. Demak, huzuriga kelayotgan odamni baribir biz ham, demak, muammomizni aytib juda ham qattiq gapirib olmasligimiz kerak ekan. To'g'ri, muammo bor. Muammo ichida yashaganmiz, charchab ketganmiz, lekin muammoni yotiq bilan aytib, rahbarlarimizni ham hurmatini joyiga qo'yib aytsak, birgalikda o'ylab hal qilsak bo'lar ekanda. Shu borada sizlarga va Quvasoy shahar 4 sektor rahbarlariga katta-katta omadlar tilaymiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Salomat bo'ling.